assalomu alaykum bu videomizda sizlarga mikrofon tanlashda ozgina maslahat beramiz agar siz blog yoki video olmoqchi bo'lsangiz ertami kechmi sizga mikrofon kerak bo'ladi kamera yoki telefoningizni o'zini mikrofondan foydalanish har doim ham yaxshi natija bermaydi chunki u o'ziga yetib kelgan hamma ovozni yozadi Nima ovozi yaqinroq bo'lsa o'sha ovozi balandroq chiqadi misol uchun bu narsani shitirlashi yoki kamerada oayotgan bo'lsangiz knopkalarning ovozi kompyuter yonida o'tirsangiz mishka yoki klaviaturani ovozi bu shovqinlar sizni videodagi ovozingizni bo'g'ib qo'yadi lekin sizni ovozingiz eshitilishi kerak bo'lgan joyda aynan sizni ovozngiz yaxshiroq eshitilishi kerak qanaqadir boshqa ovoz emas mikrofonni ham o'zingiz mo'ljallagan vazifangiz asosida tanlashingiz kerak video yozishda mikrofon kerak bo'lishi mumkin bo'lgan holatlarni ikkitaga ajratdik birinchisi o'ziz ham kadrga tushadigan ya'ni gapirayotgan holatingizda videoda ko'rinadigan ikkinchisi o'zigiz kadrga tushmaysiz lekin ovozingiz videoga qo'shiladigan holat ikkalasia mikrofon kerak bo'ladi o'zingiz ham kadrga tushadigan holatingizda sizga shunchaki mikrofon emas balki simsiz masofada ishlaydigan sifatli radio mikrofon olishni maslahat beramiz chunki uni ishlatayotganingizda bemalol xohlagan joyingizga yurib olasiz hech qanaqa simlar osilib yotmaydi <laughs> yoki simni berkitish uchun har <laughs> doim texnikangiz bilan u yoqdan bu yogga rakurs o'zgartiravermaysiz agar sizni mikrofoningiz simli bo'lsa siz bilan kamerani orasidagi masofa sim uzunligidan oshmasligi aniq va o'z umuman unaqa osilib yotgan sim kadrda ko'rinib qolgandan ko'ra simsiz аккуратный chiroyli taqilgan petlichka yaxshiroq ko'rinsa kerak lekin faqat petlichka mikrofon emas kamera yoki telefonni o'ziga o'rnatib qo'yiladigan pushka mikrofonlarni ham yaxshi sifatlisini ishlatsa bo'ladi to'g'ri u juda ham uzoq masofadagi ovoz olib bermasa ham sizning ovozingiz xuddi mikrofonsiz ham yaxshi eshitilayotgandek bo'ladi albatta mikrofon bilan lekin hech qanaqa mikrofon kadrda ko'rinmaydi ikkinchi holat o'zingiz kadrda ko'rinmaydigan holatingiz misol uchun podkast audio video darslar berishingiz uh, videolarga озвuчкаa berishingiz yoki shunga o'xshash maqsadida mikrofon ishlatishingiz mumkin agar sizni ham mo'ljallagan narsangiz shunaqa bo'lsa mikrofon tanlash sal osonroq chunki siz qanaqa mikrofon ishlatayotganingiz videoda ko'rinmaydi asosiysi ovoz sifati yaxshi bo'lsa bo'ldi qaysidir mikrofon modelini tanlayotganingizda u sizni ishlatadigan texnikangizga mos kelishini aniqlashtiring va albatta o'zingizga qulayrog'ini oling agar siz ko'p video olishni rejalashtirgan bo'lsangiz bitta olganda yaxshi sifatli mikrofon oling videodagi sifatli ovoz uchun pul ayash kerak emas chunki sifatli ovoz sizni kontentingiz asosiy ko'rsatkichlaridan bittasi arzon mikrofon o'z nomi bilan arzon ovoz yozadi va mikrofonni o'zi ham uzoq vaqt ishlatishga yetmaydi agar arzonga olgan mikrofoningiz ishdan chiqsa yana pul ishlatib boshqa mikrofon olishingizga to'g'ri keladi maslahatlarimiz sizlarga yordam bergan bo'lsa biza bundan juda ham xursandmiz videoni repost qilib boshqalarga ham ulashinglar